Toshkent hayvonot bog'iga ikkita oq sher bolalari olib kelindi. Xo'sh, bu sherlarni aynan qaysi davlatdan olib kelishgan? Muxbirimiz Diyora Kamoliddinova hayvonot bog'ida bo'lib, oq sher bolalarini ko'rdi. Hatto ulardan biri hamkasbimizga hamla qildi. Mutaxassislarning aytishlaricha, Toshkent hayvonot bog'iga Janubiy Afrika Respublikasidan olib kelingan Joni va Jennifer ismli ikkita 8 oylik oq sher bolalari kuniga har biri 4 kilodan 8 kilogram go'shtni iste'mol qilishadi va bu sher bolalari hozirgi kunda bu yerga tashrif buyuruvchi yurtdoshlarimizning ham qiziqishlarini uyg'otgan. Hozir mana ko'rib guvoh bo'lishingiz mumkin, bu sher bolalarining biz shaxsan oldilarida turibmiz. Bo'lishingiz mumkin, mazkur sher bolalarini hozir mutaxassislar tomonidan parvarishlanmoqda. Bu sher bolalari 13 iyundan boshlab bu hayvonot bog'ida Ma'lumotlarga ko'ra, tarixda Yevropa davlatlaridagi zodagonlar oilasida oq sherlarni boqish obro' hisoblangan. Sababi oq sherlar o'sha davrda ham juda qimmat va kamdan-kam uchraydigan hayvonlar qatorida bo'lgan. Xo'sh, bu hayvonlar nima uchun kamyob va ularni parvarishlashda asosan nimalarga e'tibor berish kerak? Biz shu kabi savollarimizga hayvonot bog'ining mutaxassisidan javob oldik. Afrika oq sherlari faqatgina go'sht mahsulotlari bilan iste'mol qiladi. Ularga e'tibor berishda birinchi bo'lib o'sha oziqasini qanchalik to'liq yeyishida. Hozir malanyak, ya'ni yosh bo'lgani uchun qanchalik o'yin qaroqligiga e'tibor beriladi. Va shu qatorda bizda shu bo'limda ishchilar bor, zootexniklar bordi. Ular uni kuniga shu 5-6 mahal alohida o'ziga, ya'ni bolalarini parvarish qilishga alohida e'tibor beradi. Bularga keyin ko'proq kunduzi uxlab, kechqurun yuradigan tungi jonivorlar bo'lgani uchun ertalab oxli shu 7-lar, 8-lar atrofida hayvonot bog'i ochilishidan oldin yana bir alohida e'tibor beramiz. Hayvonot bog'imizda birinchi marta bunaqa oq sher keltirilgani uchun o'zimizga ham bu hayvonlar bilan ishlash ancha maroqli. Hayvonot bog'ida o'z qafasini to'ldirib, u yoqdan bu yoqqa yugurib yurgan Joni va Jennining harakatlarini esa bu yerga kelgan yurtdoshlarimiz katta qiziqish bilan kuzatishmoqda. Juda katta ta'surotlar bilan keldi. Ayniqsa, mana ikkita sher, oq sher bolasi bor ekan, juda ham yoqdi. Sho'x, quvnoq, oq sherli ekan. Ukamga ham juda ham yoqdi. Men birinchi marta kelganman. Bu oq sherlar yoqdi menga. Chiroyli sillalarga itta kechana kiraman.